Assalomu alaykum hammaga, o'rtoqlar. Biz bugun birinchi darsligimizni, Xudo xohlasa, boshladik. Hop, bugun nima haqida gaplashamiz? Bugun o'sha реально ishlaydigan, ana sizlarga man o'zim hech qayerda ko'rmagan, YouTube'da ham yo'q ma'lumotlar berishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha. Ya'ni hech qaysi bir O'zbekistondagi treyder nima buni ishlash, bunaqa ishlaganini ko'rmaganman, ochiq gap. Balki bordir, lekin men o'zim hali ko'rmadim. Bo'lsa tashlab yuboringlar. Hop, graduslar bo'yicha ishlash. Ya'ni o'zi bu qayerdan kelib chiqqan graduslar bo'yicha ishlash? Ganna degan treyder bo'lgan. O'sha Ganna degan treyderning strategiyasi bu. O'sha strategiyasi haqida ozgina ma'lumot berib ketaman. U adashmasam o'sha 1950 yoki adashmasam 1940-yillardagi bo'lgan treyder, adashmayotgan bo'lsam. Ha, adashmayotgan ekanman, shunaqa 1950 1940-yillardagi bo'lgan treyder va analiz ekan. Hop, nechinchi yilda bo'lgani bizga qiziq emas, muhimi ishlab bersa bo'ldi. Muhimi sizlarga qo'ldan kelgancha yaxshi tushuntirib bera olsam bo'ldi. Xo'p, unda boshladik. Ko'plar yozibdi, yana o'sha non farmdagi qo'ygan zonangizni nimaga asoslanib olgansiz? Ya'ni bu yerda hech qanaqa уровень yo'q. Ha, to'g'ri, mana bu yerda bitta уровень bor ekan. Mana bu yerda bitta impuls boshlangan joy bor ekan. Ya'ni уровень yo'q, ya'ni buni nimaga qarab olgansiz degan savollar bo'lgan. Shu savollar haqida ozgina javob berib ketaman. Buni mana bunga qarab aniq olmaganman, chunki buni ko'rishinglar mumkin. Buniki ozgina mana bu pastroqga to'g'ri keladi. Mana buni уровень ozgina pastroqga to'g'ri keladi. Men mana bu yerda olganman. 61 900 dan olgan edim. 62 dan bozor qaytib kelgan. Xo'p, buni qanaqa olganimni sizlarga tushuntirib beraman hozir. Mana bu свеча ni ko'ryapsizlar. 2733, to'g'rimi? 2733, mana 2000, aniq ko'rib olaylik, 2734 ekan. Xo'p, qaranglar. 2734, to'g'rimi? 2734 olaman, ildiz ostiga olaman. 2734 ildiz ostiga oladigan bo'lsam, 52 2 kelib chiqadi. Nima uchun ildiz ostiga oldim? Hozir uni ham tushuntirib beraman. Sababi bu yerda graduslar bor. Ya'ni buni o'shani strategiyasida o'sha 80 graduslar bor: 360 gradus, 315 gradus, 270 gradus, 225 gradus, 180 gradus, 135 gradus, 90 gradus, 45 gradus, 22 5 gradus. Ya'ni mana shu graduslarni orasida bozorda откат bo'lishi mumkin. Как бы Fibonacciga o'xshagan bu ham, lekin Fibonacciga qaraganda ancha samaraliroq ishlashiga man o'zim javob bera olaman. Ho'p, ildiz ostiga oldik 2734, chunki strategiyada shunaqa ko'rsatilgan. Endi откатный zonalar bor: 22 5 gradus bor, 45 gradus bor. 2734, to'g'rimi? 2734 ildiz ostiga oldim, 52 28 chiqdi. Ya'ni 45 gradusda agar man bozordan tepaga ketishini, agar man qo'yadigan уровень tepada bo'ladigan bo'lsa, har doim man plyus qilaman. Agar man pastga уровень qo'ymoqchi bo'lganimda, man minus qilardim. Ya'ni aynan mana shu zonada man ko'tarildi, ya'ni bu ko'tarildi, qayerda откат berishi mumkin tepada. Man misol uchun hali bu man yog'ini ko'rmayapman. Agar shu kanalda ko'rgan bo'lsanglar, man yog'ini ko'rmasdan turib tashlaganman. Ya'ni man nima desam ekan, ya'ni man bundoq xoli bo'lgandan keyin chizmaganman demoqchiman bu gapim bilan. Soat 1, 4:30da kanalga tashalgan, mana bunaqa qilib chizilib tashalgan. O'shanda man analiz qilayotgan paytim bozor mana bu turoqda edi, aytgan bo'lsam, mana bu turoqda edi. Mana shu turoqda analiz qildim. Mana shu turoqdamidi, mana bu turoqdamidi, o'sha vaqt analiz qilganman. Hop, 2734 ildiz ostiga oldim. 2734 ildiz ostiga olganimdan keyin manda tepaga откат bo'lgani uchun man qo'shaman 0,25ga. Ya'ni har bitta bu yerda gradusda o'zini soni bor. 22 5 gradusda, masalan, man 0,12, 45da 0,25, 90da 0,70, ya'ni mana shunaqa sonlar bor. U sonlarni agar to'liq bilmoqchi bo'lsanglar, uni nima desam ekan, bitta darsni o'zida emas, yana kanalda aktiv bo'ladigan bo'lsanglar, дальше yana o'rgatib ketaveraman. Hop, plyus 0,25 qo'shaman, qaranglar, plyus 0.25, to'g'rimi? 52 28. Ya'ni bu o'sha eng pastdagi minimumdan olayotgan sonimni ildiz ostiga olganimda 52 28 chiqdi taxminan. И plyus 0,25 qo'shdim. Qo'shganimda 52 53 bo'ldi. Endi buni kvadratga oshiraman. Kvadratga bitta oshiramanda, bitta plyus bo'lsa degan bo'lsam, 2760 20 zonani menga ko'rsatib beryapti. Ko'rishinglar mumkin, bu yerda ja 2760dan prям qaytib bermagan, lekin 62lardan bozor qaytib bergan. Man qo'ygan уровень 2761, ya'ni yana ozgina teparoqga qo'ygandim o'shani hisobiga. Ya'ni ishlayotgan narsasi, ya'ni bu yerda o'sha chiqayotgan graduslardagi chiqayotgan zonaga aynan bozor o'sha joyga tegib, bozor orqaga qarab qaytib beryapti. To'g'ri, orada 1-2 kun разница bor, lekin ideal bu yerda manimcha ishlab bergan. Yana bilmadim, to'g'risi. O'sha birinchi o'rinda qiladigan ishinglar o'sha eng pastdagi minimumni ildiz ostiga olish bo'ladi. Agar tepadan откат qidirayotgan bo'lsanglar, qo'shasizlar, pastdan откат qidirayotgan bo'lsanglar, ayirasizlar. Birinchi ildiz ostiga olasizlar, o'sha gradusdagi sonlarni qo'shasizlar, ayirasizlar и kvadratga oshirasizlar. O'shandagina zona kelib chiqadi. Mana o'zinglar ko'rdinglar, 2734 ildiz ostiga oldim и 0,25 qo'shdim, sababi 45 gradusda откат bergani uchun, ya'ni 45 gradusda откат berish ehtimoli borligi uchun. Endi nima uchun 45 gradusda откат borligi uchun man sizlarga endi tushuntirib beraman u yog'ini hozir. Hop, 0,25 qo'shdim. 0,25 qo'shganimdan keyin kvadratga oshirgandim, manda 2760 zona kelib chiqdi. Mana o'zinglar ko'rishinglar mumkin, mana kalkulyatorda ham turibdi.